Maslaki video rolgimizi boşluş oldum. Bilir göt kanalımızla haber olsun. Albatta Maslaki bu kanalı tanıtmakçı var. Bu kanal cüceğimiz bu kanal. Bu kanalda cüceğimiz akadı Minecraft oyunlar. Mutantur seriallar çıkadı. Öyle şeyle mi da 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 özle. Web kamera olukalı. Albatta cüce cüce kız. Özür dostlar. Cüce cüce kızı. Uşan şu utamızı koruyamızı. Taşı web kamera olukalı videolar var. En kızıqı dostlar, kalmar oyunu, bedvars, loyoyet, hamması web kamera orkali bugün köpçülüge. Kutuyla kuruyla, kanal cüdayım kızıq, albette kanalda otağımız kanallar gekettik. Uzinge şükür, gelgel adam kutu kettü. Bugün ertala boptu. Wow, judayam zo'r. Sigirchilarni ham turdinglarmi? Hozir sizlarga ovqat olib keberaman. Hozir mana asarlarim, o'zimga shirin toylarim. Hozir sizlarga ovqat olib keberaman, to'tinglar. Bugun juda ham yaxshi kun bo'libdi, chunki ertalabdan quyosh, hammasi yaxshi, xudoga shukr. Xo'p, mana olinglar pichoqlarga, mana qo'yishlar olinglar. Olinglar tashlayman, buni yomaysizlar, hozir mana. Mana. Opa, olinglar, yeb olinglar, bo'ldi. O'zingizga shukr. Bugün juda ham yaxshi kundan boshlandi. Juda ham zo'r. Ertalabdan kayfiyat zo'r. Xo'sh, atoplenamiz yonyapti. Nimalar bo'lish kerak? Keyin menda hozir hamma narsa joyida. Bugun 2 kishi maqsad qilib qo'yganman o'zimga. Xudo xolasa. Stop. Tushunmadim. Nimandir xudiga otdi. Nimandir g'alati. Yo'. Nimadir yonyaptimi? Tushunmadim. Nimadir yonayotganga o'xshayapti. Qanaqa dur g'alati? Sigirlarim silish o'tib turiladi. Mana tarafdan ko'yotdi. Bu tarafda qishloq bor. Yo, faqat bo'lmas. Faqat umas. Yo'q, yo'yotdi. Yo'yotdi qishloq. Yordam ber. O't o'chiruvchilar kelinglar, yordam. Chele, suv ol. Qani qo'limni suv ol. Oldim. Nima? Bu askarlar? Tushunmadim. Ular bu nima qotdi? Voy. Yo. Bular kim? Qani. Bu kim? Anotdagi askarlar kim? Mamutdagi qiz kim? Anotdagi odamlar kim? Men bularni tanimayapman. Men bularni oldin ko'rmagandim. Voy, faqat boshimga balo o'rtirmagan bo'lay. Ay, qishloqdagilar yaxshimikan? Qishloqga dabdala chiqib ketibdi. Voy, qishloq. Mayli, qishloq qimmat turmaydi, qishloq arzon qishloq edi. O'zi ko'chmoqchi edik. Lekin odamlar, ichidagi odamlar menimcha yaxshi. Mayli. Sen! Botni nima qilyapsan? Sen! Kimsan? Arturning ukasini o'zi kelibdi-yu bu yoqqa? Yaramas. Akamga tirintek qizmi? Nimaga botni? Ardak-bardak pichosan. Gapir. Botni nima qilyapsan? Mani eslamayapsan mı? Eslamaslikin tayin. Man sanki kimligimi eslatib qo'yaman. Man sanki kecha yo'q tashlagan askarlarni xo'jayini bo'laman. Kecha sen man uchta askarimni o'ldirding. Bugun man sani qishloqingni yo'q qilgani keldim. Nima? Yaramas. Sen duxi yetmaydi. Qani mani qilichim. To'xta. Hozir qilichim yo'q, lekin duxga o'xshab qochib ketolmayman. Yaramas. Sen nimaga bo'tdi? Kuchingizni keldimga birga burish. Bo'ti odamlarga tegmasdan. To'g'ri aytishim mumkin, bunaqa. To'g'ri. Sana gaping to'g'ri, ammo men bu qishloqni yondirib bo'ldim deyarli. Keyin sen ham qaytib oldimda o'ylashmagan, maylimi? Sen o'sha sinib bo'lding. Olda sana davlating bor edi, odamlaring bor edi, do'stlaring bor edi. Endi sen hech kimsan. Seni hech kim tanimaydi. Hech kim. Sen endi hech kimsan. Yaramas. Sanki kurtatıp koyma kan taraf. Mange kemonun bugün dedi. Başarıyla buzardın. Hıhı. Buzardın. Hazır. Seni yaramaz. Oy. Ulay kop lekin. Ulay kop. Hufunu maksam ekin. Hımali. Sağ bol. Kaytıp sen bile. Konuşmayamaz. Lige umuttum ben. Ya yaramaz. Tuhtu. Sakin. Abrur hanı. Oğlum hanı. Ularını sen gayet olmayın ben kavalar gene. Uzun. Bilib olasan, faqatgina bugun emas. Yaramas. Sen javob berasan hali. Orqangga qara. Yo'q,
yok yok, fakat bulmaz, fakat bulmaz, fakat bulmaz, yok yok yok, at beni, ay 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 ay. Yok, kukonu kaç yapma. Nerede? Nerede olmadı? Ozan, ne oldu? Yok, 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 kışlak, yok, yanma. Nega ağır, nega, nega, nega? Doğru ben de maturgi yakınlaysam, bu nasıl yok olup getirdi, dostlarım, kışlak. Eh, ülkelerim, abrur. Oğlum, yok, nega ağır? Ha, namıncı olmazsız insan ben, hiç uff. Ay, yomana konu kaç yapma. Uff, uzun, uzun, uzun koymasam bu ne? Opa, o, hani, bu kışlak. Kışlak, benimki. Odam zot var mı? Kim var? Kim var? Yordam gerek. Ağır bunlar gibi, yordam gerek ki. Mane. Yaramazlar. Nige ağır şuna ki? Ne ilaç? O zaman için azap. Odam olgandan kim başlandı bugün dedi. Yo. Çukur çukur nefes al. Çukur çukur nefes al. Hala yaşayın gerek. Böyle. Böyle nefes al. Nefes. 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 Ve yeni nefes. Böyle yakışın. Bint gerek. Hani kadar lattı gerek. Böyle. Ol. Mumun. Hani yaram suyu koyup duramayın. Kul. Hop. Böyle zor. Yakışın. Yaxshi lekin. Huf. Yaxshi ham uloq oyog'im ketdi. Shunda ham suvga yiqilib, pul suv ichida uxlab qoldim. Suv ichida uxladim, biladim, kallam chiqib turdimi deb bo'g'i yo'qmi? Ay. Qani bu yerda. Ay. Uf, hammasi yaxshi. Bu yerda hammasi yaxshimi ekan? Opa. Opa bo'ldi. Yaxshi. Opa. Opa, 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 opa. Voy, hech narsa qolmagan. Dajo qichqiriq sunduq ham yo'q, hech qanaqa. Ha, u kitoblar qolibdi. Kitoblar, kitoblar. Verstak qolibdi. Ay, yo'q, nega axir? Shunchali ham bo'ladimi? Ha, yaramaslar. Ay, axir biz sizlarga narsa qilmadik-ku, o'zlarining buqinalarining hammasini. Huf. Ay, bala. Ha, bala, uyga borishim kerak. Dam olib olmasam bo'lmaydi. Op, op, op. Bo'lmasa, buni ketishda o'lib qolishim ham hech gap emas. Bo'ldi. Opa. Bo'ldi, chiq tepaga. Ah, bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi. U sigir, sigir mendan ovqatlangim kelyapti, opa. Opa, ol. Voy, berke. Bismillah, opa. Bo'ldi. Bismillah, opa. Bismillah, opa. Bismillah, opa. Bo'ldi. Bo'ldi bo'lgan ekan. Bo'ldi, zo'r. Uyog'im ketdi. Voy. Ay, oyog'im. Ay, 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 ay. Ha, yana qo'rqib tushdim. Yo'q, bu g'iroli. Ha, yig'ali yaramaslar. Ertaga gaplashamiz sizlar bilan. Uf. Borimdan ham ayrildim. Abror. Loy bilan ulushmagan bo'lsa, menimcha ulushmagan. Ulushgan bo'lsa bo'lmasdi. Opa. Qani, mana o'sha changni tayyor turishim kerak. Buniki, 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 buniki. Bronelarni kiyib olaman. Ana endi men hech qachon bronelarni yechmasdan yurmayman. Faqatgina kiyib yuraman. Qilichimni ol. Bo'ldi. Qish kerak bo'ladi. Ha, ertaga ularga takoy privet, kakoy atvet qilamiz. Duh, olasa. Ammo bugun dam olib bo'lmasam bo'lmaydi. Xo'p. Xo'p, ular jang qilishib qolishlari mumkin, xohlagan paytlari. Lekin savol, nega ular meni o'ldirishmadi ya oxirgacha? Mamun gapamiz, mana bu yerni ular kirib qolmasliklari uchun. Opa, bo'ldi, yaxshi. Opa, bo'ldi, zo'r. Xo'p, o'ynanyap. O'ynaga yana mamutiga bitta mamut qani ham qo'yib qo'yish kerak. Ana bo'ldi, mamut och olmaydi endi. Huf, bola. Bola. Ertaga bir gap bo'lar, lekin bugun umuman yaxshi kun bo'lmadi. O'zingga shukr. Ana zo'rga. Ha, bugun turdimmi? O'zingga shukr, men o'laman deb o'ylagandim. Ay, Allohim, o'zingga shukr. Huf. Qani, menga
Menga aniq kerak qon oqyapti, lekin yomonlab sezilyapti. Hop, qanaqa bir asr deya. Ha, esdan chiqib qoldi. Nima qilibmidi? Hop, yo yo yo, nima qilmas edi. Ha, mayli. Opa, chiq. Ochil. Huf, bo'ldi. Huf. Ha, sal bo'lsa ham yaxshimi, lekin issig'im chiqyapti. Oyog'im sal qonayotganini aytmaganda hammasi yaxshi. Men uyg'u endi mayli. Unda hozir sigirlarimiz ansan tashqariga olib chiqamiz. Oynab kelishsin. Mana kelib, oyog'im. Ay, bugun borib kechayotganimda sal yo'l-yo'yga qarashim kerak. Qo'ldan kelgancha. Yo'qsa dabdalas chiqadi hammasini. Xo'sh, unda birinchi navbatda mani xabarim bor-da ularni qayoqda narsasi borligini. Endi ularni kim bilmayman-u, lekin bitta narsa bor. Qayoqda edi-ya o'sha. Belgilab ham kelgandim-u, belgilab qo'yganman. Ha, mana belgilab qo'yganman. Mana mana shundan to'g'ri boramiz. Huf, o'sha ularni narsasi bor. Ya'ni ularni bazasi kichkinagina. Balkim kattadir. Ha, mana shunda bo'lish kerak. Xo'p, mana yana bitta baza. Ularni bazasi to'g'ri, ularni bazasi bo'lish kerak. Huf, men belgilab qo'ygandim. Endi uni kimning bazasi kelgan bilmagandim. Lekin uni qurolini ismini bilib olsam, yo'g'i osonlashadi. Mani tanishlarim ko'p. Oldan ham qurol reser bo'lganman. Hozir ham oh, yana bitta qishloq-ku. Bu qaysi qishloq? Oldin buni qishloq ko'rmagandim. İyi bu. Bu. Bu anaqa-yu? Ay, bu 89-chi qishloq adashmasam, de. 89-chi qishloqmi? Yo'q, 89-chi qishloqmi shu? Yo'q, qishloq bor yana bitta. Ha, balkim bizani do'stlarimiz, Abror, Olim, o'zim ukalarim balkim sotib ko'chgandir yo'q joy yo'ligida. Yo'yon ketganda. Tay ular qidirib ko'raman. Oh, kim bor? Kim bor? Oy, kim bor? Nima bola butta ham o'g'lim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Anaqa. Alo, 89-chi qishloq mashhur bo'ladimi? Ha, bu 89-chi qishloq. Ha, xabaringiz yo'q mana o'tdi. Adashmasam necha deya nomi? Ha. Ana xullas 81-chi qishloq bor o'n tarafda. O qishloq yo'q bo'lib ketdi-ku. Ha, o'sha yo'q bo'lib ketgan qishloq. Haqiqatdan bilasiz. Nima bir hamma joyda quloqingiz bormi? O'sha yo'q bo'lib ketgan 81-chi qishloq, yo'q bo'lib ketgan 81-chi qishloqda ya odamlar bu yoqqa ko'chib kelmadimi? Ba'zilari ko'chib keldi, ammo ko'chib kelganlarni ham olib ketib qolishdi. Iya, qayoqqa olib ketishdi? Xullas, u haqida senga ma'lumot bera olmayman, chunki bizga ular pul berishdi shu to'bisanga aytmasligimiz uchun. Qayerramas o'zi? Nomini ko'rasizmi? Ko'rasizmi? Bo'ldi, aytaman. Agar aytmay ko'rishi, kallangizga ispashiman, tushundingizmi? Ular meni yaqinlarimni o'ldirib ketdi. Ba'zilarini o'ldirdi, ba'zilarini olib ketdi. Menga ular haqida to'liq ma'lumot kerak. Agar aytmasangiz, bilib olavering nima bo'lishini. Mayli, aytaman. Xullas, ular o'zini bazasi yo'q ketishdi. Ularda yana bitta bazasi bor. Ular orqaga to'g'ri ko'rasan. Xullas, hozir aytaman. Ayting tezroq, bo'ldi, mayli, pichoqimni mana olib qo'yaman. Gapiravering men bilan. Xullas, ularda bazasi bor yana bitta. U orqaga joylashgan, ya'ni orqaga bir 300 metr yursang topasan. U yerda ularda yana bitta bazasi bor. Ha, katta bazasini men bilmayman. Hamali, kelganlar bor-a bu yerga? Nimasan bo'ladi? U yerdan qochib. Ha, bor, beka olganlar bor. Hamali unda, rahmat. Huh. Olim, Abror, ilon Abror kelgan bo'lsin, Abror. Ye, olim. Olim. Yesinaka. Ha, olim, yaxshimisan? Tuzimsan? Hammasi yaxshimi? Yaxshi, rahmat, yesinaka. Yashaka, mana odam bilan odamni o'ldirib tashlashdi. Voy, ukajonim. Ha, mayli ukam, o'tib ketadi. Hoy, yaramaslar, hali qasos olamiz. Onam bilan ukani o'ldirishdim ular. Bu yaramaslar, ey. Mana, Abrorlar qani, boshqalar qani, bitsan qoldingmi? Yo'q, ularni olib ketib qolishdi. Men bu yerga bekinib oldim. Yashaka, mana qutqaring. Men qo'rqoqman. Qara, qo'rqishing tabiiy hol. Qara, undachi, mashinadagilar mana bu opa. Xo'sh, nima xizmat? Mana men bu, men ukam bo'ladi, olim, mashinaga qarab turing, men sizga nima beraman? Men sizga mana olayman, mana shu 30 dollar turadigan 30 voy. Ay, mana buni oling, 30 dollar turadigan shitni beraman sizga.
Opa kız, sebebiz mi olayın? Bırtın gavum yapsın ha? Hemen, yaksı uzun gibi verin. Opa kız, benim ismi yaptı. Hak, yaksı bu opa gireyim ki. Opa kız. Aha, hoş değil mi kızmat? Mami şiddet olayın değil mi? Mami şiddet ol. Alın, bana ökemi karab durayım. Hop, bana da şiddet verin. Bana olayın böyle, kusur, merak ettim. Huh, olayın böyle karab durayım sanki. Kaya o dediğin de. Ulu ettiler, plus. Hayot dediler, hayot dediler, buldu. Oğlumga qarab turar. Lek do xolisi, men lekin topishim kerak. Ba'zi. Opa, mana bitta bittasini topdim. Ha, mechotdan menga nima topdi? Voh, odam. Odam bor ekan. U, kakaras menga kerak shu bitta odam bor. Bu yoqqa kelgan boshlarini urib buzaman seni. Hali men yaqinlarim o'g'irlash ko'rsatib qo'yaman senlarga. Bu kim endi? Mən qaraqçılarının bir kəsi bolsa kerak, lakin bu bruzum. Əlbəttə avval şorç komil qılış kerak, şoba bruzum yox yoxmu? Əgər bruz olmasa məni mən yoxuşub keçilir. Yox, bu bruz. Sekin hücum qısam olar. Hop, mən bunu öldürüşünə etdim. Yox, mən bundan soraq cavab qılışım kerak, dərəcə soraşım kerak. Hop, sekin bor urama və oxur yox qazıb sonayım. Nə məhəmməs qayoda qarşı bol. Çünüm. Bu yerdə nə mədurlar var yana? Bunların kiçik bir baza şəkli var ekan. Yani keçkolun bottu ya ki. Bala. Kana. Yaramaz! Mam sanki! Mam! Yaramaz! Ayt! Aytmasın! Vay yaramasın! Suyup taşıyma aytmasın! Ayt! Beni keçerek mi? Ayt o miyim? O ayt kayoda ula sen öldürmeyim ben. Aytken fakat sen ayt ula kayoda. Kayısı koordinatını et. Şimal dağımı, canup dağımı, şarık dağımı bol. Sen getireyim mi? Fakat menge ayt ula kayoda. Bana anı öldürmeyiz mi? Yok sen öldürmeyim ben. Karı gavdeyini de karı lukhlu giyini. Dukhinam yok eken. Şimdi gavdeyini doğru giymiş hani. Ama öyle. Karoçi. Ayt. Aytmasın. Mana kechir. Keman men seni o'ldirib, desam keyin xafa bo'lish yo'q bo'ladi. Tushundingmi? Tushundim. Unda ayt tushungan bo'lsan. Men sotqinlik qila olmayman. Ha, qara. Sen sotqinlik qilmaysan. Sen yomon komandaga qo'shilib qolgansan, jonsanmi? Sen yaxshilardan emassan. Sen agar shuni aytsang, Kim masanı öldürmeyeyim ben? Ayt doğma, ayt mesela öldürüp taşıyayım ben. Doğru dedi, asabımı bozulsan. Öldüremem, koyamam, kurtulamam. Davay, ayt mesela, ayt sen ayt olmasa yok. Ama ayt ama. Kulaz, şimal tarafı 180 gradis yürüp durup, doğru çizgi korkalı çapki kaylar. O şerdim zaten bazı bol. Çınarlı. Ben yaptığımda duramaz. Sen öldürmeyeyim ben, öldürmeyeyim ben. Rahmet tuttuk ayt kendi için. O'ldirmayman dedim, to'g'rimi? Da, o'ldiring. Men ovqat to'g'ri yeb ol. Faqat bunoqa yo'ldan chiqib ket, yomon yo'llarga qo'shilib qolma. Rahmat. Yomon yo'llarga qo'shilma, men ovqat senga yeb olgin, pishirib. Ha, mayli. Xo'p, bu yerda nima? Ye oltin. Nima balo? Pul juda ham boy ekan bor-u. Yaxshi. O'zi puli bor ekan, men bunga ovqatimni berib o'tiraman. Xo'sh, bu yerda nima bor? Bu yerda nima bor? Nima? Bular bitta qasr qurish ketadigan puli bor ekan bu yerda. Ammo bu pullar harom yo'l bilan topilganda baribir. Chunki odamlarni o'g'irlab, odamlardan pulini o'g'irlab chiqishgan bu pullarni. Bunga ishonchim komil, chunki ular qaroqchilar, hamma nabamniqa xalqqa o'maradiladi ular faqat. Boshqa yo'l yo'q. Ha, bunaqa pullar esa hech kimga kerak emas. Shaxsan menga. Xo'p, unda hozir nima qilsam ekan? O'ylab ko'rish kerak. Kuh, xullas, men o'ylashimcha bu yer menga kerak emas. Men bu yerni hozir nima qilmoqchiman? Ular bizning qishloq qanchalik dabdarasini chiqargan bo'lsa, men ham bu yerda shunchalik dabdarasini chiqarmoqchiman. Xo'sh, uncha nima qilishim kerak? Xo'p, oltinlar bor, to'g'rimi? Deb bor. Ammo bu pullar menga kerak emas, chunki keyin aytib o'tay. Qara. Xullas, bu yerdan qochib qo'ying, to'g'ri. Men o'g'liman. Bo'lib. Buni olib qo'y. Qara, men bu yerda bitta ish qilaman, sen bu yerda qochib ketding. Mayli, bu yerda qolma. Mayli, men qochib ketaman, hozir turib tez. Bo'ldi, hozir. Bu yerda nima bor? Qaqas. Men bu yerda boshqa narsa qilmoqchi edim, lekin mayli, fikrim o'zgardi. Ha, bu yerda sen tezda qochib qolishing kerak. Hozirgidan ham tez, tushundingmi?
Bo'ldi, bo'ldi, qochib qolaman. Bo'ldi, qochib qolsang bo'ldi. Esli cho tezlashgin de prosto anu. Ketdi. Ma. Yo'y, o'zimga emas. Suv kerak. Ha, mayli. Ma, yoqamiz bu bolani. Yoqamiz bu bolani. Tezroq qoch. Ha, bo'ldi, qochib ketib bo'lgandir. Ha, bo'ldi, qochib ketib bo'lgan shekilli. Yoqamiz bu bolani. Voy voy, mamas. Yo'q. Bo'lani yoqamiz. Qani bizaga ular shunaqa atlet qilishmi? To есть, ular bizaga shunaqa privat qilishmi? Biz ularga shunaqa atlet qilamiz. Ularga o'xsha yoqamiz ularga narsani biz. Bo'ldi, zo'r. Mamutam yo'q. Bo'ldi, zo'r, rahmat, spasibo. O, qochib qol. Ha, bo'ldi, qochib qoladi. O'zi mamlik uchun turdim, qochib ketadi baribir o'tdan u. Ha, mayli. Ha, bo'ldi, yaxshi, zo'r. Ha, bo'ldi. Menimcha April endi bugunga yetadi. Xo'p, lekin o'ylab ko'rishimchi. O'ylab ko'rish kerak. Balki ularning bazasiga borishim kerakdir. Lekin ishonchim komil, ularning bazasi oddiy baza bo'lmaydi. Lekin ularning bazasiga men dolcha ertaga borib kelaman. Lekin hozir uyga borib qidam olmasam bo'lmaydi. Lekin savol. Mana uyim bu tarafdami shunda? Ha, uyim manimcha bu tarafda. Ha, kechqurun eng yomon ko'rgan narsam kechqurun o'qilishda yurish. Yugurib yurish kechqurun. Ha, mayli, uyim topib qolarman endi. A, voy, demoy domchik, vot moy domchik. Ha, mana qo'ychalarim, sigirchalarim yaxshi joyda. Zo'r, yomon emas. Chiki-chikilar bor, ishki-chikilar bor. Bo'lsa, davay kiramiz. Hoppa. Xulas eshikni ochib kirgan. Kirmanglar bo'ldi. Xo'pa, bo'ldi, olamiz. Bo'ldi, zo'r yopib qo'yamiz banditlik emasligi uchun. Tash, mana ham o'zgartirildi joyim, menga bo't yoqmayapti. Mana bu qo'yilayman, banditlar kira olmaydi, bemalol o'qlayman de ba'zi. Bo'ldi, xudo xolasa. Mana endi o'zim. Bugun dam olamiz va ertaga yana bir gap qilamiz, ya'ni ertaga yana xudo xolasa banditlar bilan kurashga chiqamiz. Bu safar yana qiyinlashib ketaveradi. Shunaqa. Bo'ldi, lekin bugun dam olish kerak. Uf, jonga deyib ketdi. Bo'ru, yana qancha urush kerak? Ha, topdim ularni. Nima? Ularning bazasi shunchalik kattami? Nima? Bu baza kattaligini bu bazani. Yig'ib bo'lishim kerak. Bu yerda ularning askarlari bo'ladi. Bu hammomda ularni ikkinga kelgan joylarini ana yurdim. Voy, bu ularning bazasini kattaligini. Ha, bu yerdan sekingina bekin o'zishim kerak. Meni ko'rib qolsa, o'ldirib tashlashlari mumkin.